Sizning kichkinagina maymayingiz emasman. Sizni aldagandim, oyi. Nima? Pandadan foydalanish aslida meni fikrim edi. Taylorni bazmiga ham men o'zim bordim. Hammasini o'zim istadim. Menga bolalar yoqadi. Menga shunaqa musiqa yoqadi. Menga raqs tushish yoqadi. Men 13 yoshdaman. Buni tushuning axir, oyi. Marosim. Hamma o'z joyini egallasin. Bunday surbetlik qilishga qanday hadding sig'di? Ha, oyijon, siz haqiqiy surbetlikni endi ko'rasiz. Sen nimalar qilyapsan? Sizga Ko'rasan yoqyaptimi? hozir. Qalay? Bas qil. Qani qizlar? Balandroq kuylanglar, balandroq!